Asli Samarqand viloyatining chekka qishlog'idanman. O'zimni Maftuna deb tanishtiraman. Pasportda boshqa ismim. Qashshoqlik, hayot qayg'usi va beboshlik meni bu yo'lga yetakladi. Vatanda bo'ylar orzu qilgan mablag'ni bir oyda emas, bir kunda topaman. Kun, vaqt, soatiga qarab 400 dollardan 1000 dollargacha. 30 yoshlardaman. Yosh bo'lganim boy imkonlarni jalb qilishga qo'l keladi. Ishlab topgan mablag'imning asosiy qismini ikki qizimni voyaga yetkazayotgan opamga, Samarqandga yuboraman. Toshkentda ikkita kvartira sotib oldim. Qolgan pulni esa ijara, atrupa, makiyaj, umuman aytganda, yanada yoqimliroq ko'rinish uchun kosmetik jarrohlikka sarflayman. Dehlida Markaziy Osiyodan 5-6 qiz bir tom ostida yashaymiz. Lekin muqim manzilimiz yo'q. Hibsga olinish va qo'shnilarning shikoyatidan qutulish maqsadida har gal uydan uyga ko'chishimizga to'g'ri keladi. Dehlida hayot yomon emas. O'zbek mama va hind papasi qaramog'idamiz. Topganimizning teng yarmi ularniki. Mijozlar bizlarga yaxshigina choychaqa ham berishadi. Biznesni mama va papamiz internetda olib borishadi. Onlayn buyurtma tushgandan keyin papamiz o'sha adresga olib borib qo'yadi. Mijozlar bilan vaqtichalik davrda turar joy, oziq-ovqat haqida qayg'urmayman. Bu erkaklar o'z xotinlariga boshqa shtatga, seminarga yoki konferensiyaga ketyapman deb bizning oldimizga kelishadi. Alkogol, sigaret, nasha, kokainni kam dozalarda ichib yoki chekib turaman. Vijdonim juda qiynalgan paytlar bo'ladi. O'shanda ichsam yoki cheksam yordam beradi. Mijozlar bilan Hindistonning turli egzotik shaharlarida bo'ldim. 15 oy avval Dehliga kelishimdan burun Turkiya va Birlashgan Arab Amirliklarida fohishalik qildim. Biroq Hindistonni afzal ko'raman, sababi hindlar sahiydek. Belgilangan mablag'dan tashqari qo'shimcha 200 dollar atrofida choychaqa ham to'lashadi. Va asosiy farqli jihati, bizni ayol sifatida hurmat qilishadi. O'zga yarashi yomon tomonlari ham bor. Yaqinda badanimga nimadir toshib ketdi. Bir oy klinikada davolandim. Biznes to'xtab qoldi. Xudoga shukr, hali hech kim meni zo'rlamadi. Hindistonlik mijozlarning ko'pchiligi yetuk, katta yoshli va uylangan. Dubayda esa 12-14 yoshli bolalar ham mijozim bo'lgan. Kattaroq arablar g'alati usullarni ko'p qo'llashardi. Ikki oyog'imni karavotga tortib bog'lab qo'yishardi. Hindistonliklar orasida yuqori martabalilari ko'p. Sudyalar, siyosatchilar, xususiy kompaniyasiga ega ishbilarmonlar. Ba'zi advokatlar bir necha oy avval muddati tugagan vizamni uzaytirishni taklif qilishadi. Bir vaqtlar Samarqandda uy joyim bor edi. O'smirligimda sevganim ko'zatishdi. Tez orada ikki bolali bo'ldim. Men oliy ma'lumotli emasman. Shuning uchunmi oilada rus tilida muloqot qiladigan qaynonam avvaldanoq meni xushlamagan. Har ishimdan ayb topib, erimga urdirishga odatlangandi. Oxir-oqibat ikki norasida qizlarim bilan ko'chaga itdik uloqtirildik. Erim menga begona bo'ldi. Bolalarim otasiz qoldi. Shu orada mushtiparonam vafot etdi. Kimning ostonasiga bosh urib boray? Boshi berk ko'chada qoldim. Borar joyim yo'q edi. Bolalarni ko'chaga tashlab qochishni xohlardim. Qo'shnimning qissasi bilan Turkiyada yashovchi o'zbek ayol bilan tanishdim. Avvallari xayolimga kelmagan fohishalik dunyosi eshiklari men uchun ochildi. Turkiya Arab amirliklariga yetakladi. Hindistonda doimiy buyurtmachi xaridorlar borligini eshitib, so'ng Dehliga yo'l oldim. Dehlida Markaziy Osiyo davlatlaridan ko'plab qizlarni uchratdim. Aksariyati aldanib, odam savdosi qurboni bo'lib qolib ketishgan. Bir kun aeroportda mahalliy qalbaki hujjat bilan tutildim. Politsiya qamab qo'ydi. Jazoni avval Tixar, so'ng Mandoliya ayollar qamoqxonasida o'tadim. Bolaligimda Bollywood filmlarida ushbu qamoqxonalarni tomosha qilganman. Endi esa o'zim bosh qahramonga aylangandek edim. Hibsga olinganlar orasida ko'plab o'zbek, tojik, qozoq, qirg'iz, afg'on va turklarning ko'pligi meni hayratga soldi. Qamoqxona kichik Markaziy Osiyodek. Ularning ba'zilari mamlakatda taqiqlangan oltin, kumush kontrabandasi, qolganlari men kabi qalbaki hujjat bilan tutilganlar edi. Advokat yollab 2000 dollar to'lagach, bir oydan keyin ozodlikka chiqdim. Ko'pincha yolg'iz qolganimda qizlarimni sog'inaman.
haftasiga 2-3 marta telefonda suhbatlashaman. Katta qizim maktabga, ikkinchisi bog'chaga boradi. Men bolaligimda erisholmagan orzularimga farzandlarim erishishini istayman. Qachon qizlarimni ko'ra olaman? Bu hozircha noma'lum. Yoshlik abadiy emasligini yaxshi anglayman. Kelgusi hayotimni tasavvur qila olmayman. Lekin bolalarim bilan yana yuzlashib, totuvlikda yashashni xohlardim. Lekin Samarqandga qaytsam, nima ham qilardim? Bilmayman. Olis dengizga g'arq bo'layotgandek bo'laman. Samarqandga endi qaytmasam kerak.